Zaynidin terma jamoaga borib keldingiz. Taassurotlaringiz qanday? Avvalambor assalomu alaykum. O'smirlar terma jamoasi bilan Chernogoriya, Vengriya davlatlarida bo'lib o'tdik. Taassurotlar iliq. Xorij terma jamoalariga qarshi o'ynash qanday kechdi? Chernogoriya davlati bilan 2 ta o'yin o'ynadik, Vengriya davlati bilan 2 ta o'yin o'ynadik. O'yinlar qiyin bo'ldi. Bunga sabab o'yinning yuqori tempi. Andijon SJSga bo'lgani kabi terma jamoada ham sardorlikni sizga topshirishga bu jamoadoshlaringizning xohishimi yoki murabbiyni ko'rsatmasmi? Bu jamoadoshlarim xohishi, jamoadoshlarim menga ishonib kapitanlikni berishdi. Terma jamoada bo'lgani singari Andijon SJS jamoasida ham o'z tengdoshlaringiz bilan o'ynaysiz. Aytingchi, qanday farqni sezasiz? Andijon SJS jamoasida 5-ta 6-ta katta o'yinchilar bor, mahoratli. Ular bizga to'g'ri yo'l ko'rsatadi, akalarimiz. Terma jamoada esa bu ishni Bahrom Umarov, yordamchi murabbiylar qiladi. Rauf Inliyev va Shohruh Ishanov murabbiylik uslublari haqida nima deysiz? O'smirlar terma jamoasi Rauf Inliyev boshchiligida raqibga to'psiz pressing uyushtiramiz, bosim uyushtiramiz. Andijon SJS jamoasi esa to'pni nazorat qilamiz. O'yinda yuqori tempni ushlab turamiz. İlk bor birinchi liga musobaqasida qatnashyapsiz. Taassurotlaringiz qanday? Taassurotlar iliq, o'yinlar qiyin kechayapti. Xudo xolasa bizga qo'ygan vazifani bajarishga harakat qilamiz. E'tibor uchun rahmat.